tinch, omon shu yurtda baxtli insonman. O'zbek degan millat bag'ishlar surur, shon-sharaf lentasin uzatdi vatan, uni ko'ksim uzra taqqanman mag'rur. U menga berilgan eng katta unvon. Tinch yurtda insonning qadrini eslatar. Dunyo turgunicha tur, ey O'zbekiston, sening noming gullar atrini eslatar. Shu elda azizman, yurt bor mavjudman, kimnidir sevaman, unga yoqqanman. Shon-sharaf lentasi ko'ksimdagi shan, men uni qalbimda mangu taqqanman.